Musulmon kishi so'zini avvaliyu oxirida salovat aytadi, hamd va sanodan keyin. Bugun boya e'tibor qildingiz, 2-chi Rabiul Sani kirdi. Mavlid oyidan chiqib, Rabiul Sani oyiga ham kirdik. O'tgan jumada salovat aytgan kishi otasiga yaxshilik qilgan bo'ladigan jumlani aytdik va doim aytganmiz. Shu jumlani dalilini sizlarga o'qib berib, keyin mavzuga kirib ketamiz. Ya'ni dalili hadis shariflardan. Ammar ibn Yasir radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Qol ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, innalloha وَكَّلَ بِقَبْرِ مَلَكًا أَعْطَاهُ أَسْمَاعَ الْخَلَائِقِ Allah Ta'ala mening qabrimga bir farishtani muvakkal qiladi. Vazifador qiladi deyaptilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va unga butun xalqlarning zikrlarini eshitish qobiliyatini beradi. Alloh Ta'ala ularga unga eshittirib qo'yadi. فلا يصلي علي احد الى يوم القيامه الا ابلغني باسمه واسم ابيه قيامت kunigacha mening ummatimdan hech bir kishi yo'qki salovat aitsa uning va uning otasini ismini aytib menga u farishta yetkazadi deyaptilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hada fulan ibn fulan qad salla alayka masalan Faloning o'g'li faloncha sizga salovat va salom yo'llamoqda degan ma'noda yetkazadi dedilar. Bu hadisni Imom al-Buxoriy o'zlarining At-Tarixul Kabir kitoblarida, Imom Bazzar o'zlarining Musnadlarida, xo'p, hamda Imom Tabaroniy Al-Mu'jamil Kabirda, Imom Uqayli Ad-Du'afaul Kabirda rivoyat qilganlar. Xuddi shunday, yana bir boshqa hadis sharifda Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan keltirilgan bu hadis Imom Abu Dovud rivoyat qilganlar, Imom Navaviy bu hadisni Al-Adkar kitoblarida sahih deganlar. Qala an-nabiy sallallohu alayhi va sallam ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallohu alayya ruhi hatta arudda alayhi as-salama. Menga biron bir kishi salom yo'llar ekan, Alloh taolo menga ruhimni qaytaradi. Yotgan joylarida, muborak makonlarida va men uning salomiga javob qaytaraman dedilar. Xo'p, xuddi shunday. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan rivoyat qilganlar Imom Daylamiy bu hadisni, Imom Albani buni o'zining silsilai sahihasida keltirganlar. Qol payg'ambar alayhisalom aytdilar Aksiru salata alayya. Menga salotni ko'paytiringlar. Fa innalloha wakkala bi malakan 'inda qabri. Alloh taolo mening qabrim yonida bir farishtani mana shu ishga muvakkal qiladi, vazifador qiladi. Fa idza salla alayya rajul min ummati qala li zalika al-malak. Ummatimdan biror kishi menga salovat aitsa, haligi farishta menga aytadiki, ya Muhammad, inna fulan ibn fulan Salla alayka as-sa'a. Ey Muhammad, sizning falonchi ummatingiz shu soatda, falon soatda sizga salovat va salom yo'llamoqda, yo'lladi deb menga yetkazadi dedilar. Imom Muslim Abu Hurayradan keltiradilar. Payg'ambarimiz aytdilarki, "Man salla alayya wahida sallallohu alayhi ashron." Kim menga bir marta salovat aytsa, Alloh unga 10 ta salovat yo'llaydi. Allohning salovati gunohlarni kechirishi bo'ladi. Ya'ni faraz qiling, bitta salovat aytyapsiz, 10 ta kichkina gunohingizni Alloh taolo avf qilayotgan bo'ladi. Yana faraz qiling, bir salovat aytgan odam otasiga naqadar yaxshilik bo'lishiga sababchi bo'ldi. Rasulullohning huzurlarida otani ismi zikr qilinyapti. Bundan yaxshiroq narsa bormi? Endi bir salovati sharif shuncha otaga yoki onaga yaxshilik yetkazar ekan, butun boshli Qur'oni Karimni o'qib yoki Surai Kahfni juma kunlari o'qib bag'ishlasa ota va onaga yoki bobo kimgadir, uning haqqiga qanchalik yaxshilik yetar ekan. Salovati sharif matni Qur'oni Karimning matnidan naqadar farq qilishini bilish uchun juda ham kuchli aql kerak emas. Farqini tushuntirish uchun aytayapman.
Ana shu ma'noda ulamolarimiz aytadilarki, salovati sharif bu najotdir. Doim salovati sharif ayting. Ummatga xitobada odat bo'ldi, Rasulullohdan sunnat bo'ldi. So'zni boshlashdan oldin Allohga hamd aytadi, payg'ambarga salovat yo'llaydi. Va so'zini tugatar ekan, yana o'sha so'zi yoki duosini salovat bilan tugallaydi. Ana o'shanday uslub duoning ham tez ijobat bo'lishiga omil yoki sabab bo'ladi deb marhamat qilganlar.